Chiqaring. Kerak. O'zimda cho'tarsa chiqyapti-yu bu, bering ko'rsa ko'rsin. Bor, ana Qanaqasi o'zing deyapti. Yoqmadida, yo'q. Nimasi yoqmaydi harami? Qilinchi, qilinchi. Ana qilib ko'r o'zing. Mana qilyapti, mana qilyapti. Unaqa demadim men. E, qayerdan topamiz unaqasini itimdan? Yo'q, Yo'q-da. mana tepaga suradi, hozir qilyapti. Ana qil, ana ko'tar o'zing. De tepadan ko'tarsiz olinsa bo'ldimi sizga mana? Ko'taradi, mana qilyapti, qilyapti. Yo'q, asha hozir gaplashib ko'rdingizmi? Ishladimi? Bo'laveradimi? Mana hozir tepaga suradi. Qanaqa? Tushuntiring, qanaqa? Qanaqasi kerak? Mana bunday tushadi-yu tepadan, bunday qo'ng'iroq qilganda. Qo'ng'iroq qilganda bunday Ne pastga tepaga, tushadi, pastga pastga. tushadi. Anaqasi deyapti. Mana Qolgan hammasi bunday olinadi. Ana bu taraga chiqarkan. Tepaga chiqadi. Programma bo'ladi. Qilyapsan, mana. iPhone'da. Shunaqa hozir qildi-yu. Telefon bunday tushadi-yu, bunday qilib pastga. Ma'dan tushgandami? Ma'dan. Mana tushadi. Gapir. Mana telefon to'rimi? Bunday tushadi-yu, bunday tushib turib, bunday ko'taga ko'tariladi-yu. Aka tepaga chiqyapti. Tepaga chiqish. Bunday muhabbat qiladi. O'rnaga tushgani mana internet yoqadi. Mana qara, internet yaqanda. Yaqin. Mana internet Mana yoqadi, mana tushunmayapti. internet yonib ekan, Shu ham tushunmayapti xola. Mana, mo telefon to'g'rimi? Ha. Telefonni bunaqasi bo'ladi, bunday tepaga ko'tarib. E, ular Manaqami, manaqami, bunday tepaga. Ha, shaqasi Pastga, keladi. mana chiqadi.